Beni behurmat qilib bo'ldingiz-ku. Ota-onam bitta bo'ldi. Zapsini taqab ketibdi. Ko'rmasa shunaqa ham. Zapsinga qo'tag'am sikamaamiz zapsinga. Bu taqib pesh qilmanda qo'y bilan. Nima sen so'kib o'rib nega mumkinmi? Dova qildim men. Nima nogiron odam senlar odam men odam emasmanmi nima? Hamma sen odamsanlar. Sen odamsanlar. Sog'ina mashinada o'tiribsan mana TikTokda. Men bunda dicha vaqt o'tirsam ko'p ko'rishyapti. O'sha aytgan ham 24 soat yerda o'tiradi. So'kin men bola qisma deydi. Qara. Abdurahmon aka bilan o'rtangda nima o'tganini bilmadim-ku, qo'taqqa meni qo'shyapsanmi? Men shuncha yaxshilik qilib nima eshitamanmi men? Dalbo'bmisan sen Po'lat? Nima so'ktirib o'tirdingiz bo'lmasa? Nima so'ktirib o'tirdingiz? Men do'ljinmanmi seni doim tarafingni olishga? Do'ljinsan qo'ta, do'ljinsan. Üstüden nogiron odamni ko'tarib olib, nima so'ktirding bo'lmasa efini, bo'lmasa mashinada bunaqa qilib, bunday gapisi bo'laveradi-ku. Mana qo'tlarni turib so'ktirdingiz. Nimaga unday qilasiz bo'lmasa? Nimaga unday qilasiz bo'lmasa? Tavba qildim. Hamma qilgan yaxshilik bitada chiqartirib bo'ldingiz hozir. Qilingan yaxshilik bitada ich bola chiqmaydi aka, sizdan chiqadi. Nimaga ota-onam yig'layapti? Nima qilyapti? Sen ustida kuldirib o'tirdi deyapti. Ha siz efirga mana to'pladingiz. Ha biro'n chiqarmaysiz efir o'zgandan keyin. Ha efirdalar so'kib turibsiz. Ha biro'n nimayapti-ku. Ha o'shalarni chiqarmay turing. Po'latga inson yig'yapti degan akalar 5 minutdan keyin shu qo'tab ishini qilib olaylik. Keyin gaplashamiz siz bo'ladi-ku. Uni o'rniga chiqarib olib, mana undan o'rnak ol. Mana u jalabdan o'rnak ol. Mana undan bunaqa ol. Endi gapirasizdan jallab, mana sendan yoshi katta, yo bo'lmasam, mana nima? Mana taniqli qo'yib qo'ydim o'sha Abdurahmonni. Tushundingmi? Abdurahmonni taniqli qo'tam qo'yib qo'ydim naq qo'yib bilan. U ham bitta 2 metr joyga boradi o'sha ham. Men nogironlar 2 metr joyga boramiz. Yo o'sha qiladigan qilib qo'yganman deyapti. O'sha mashinasi bormi, yuzta uyi bormi, yuzta uyini go'liga olib ketmaydi. Qiladigan qilib qo'ygan bo'lsa, gadachilik qilib tekto'da o'tirmaydi. Hozir men uzr so'rayman sizdan. Yuzingizni pishirib yeng, tushundingizmi? Ko'nglim so'g'dimi, vash istamaydi. Men mendan ko'ngilchangiz sovudim. O'sha kuni birinchi ko'nglim so'yganda mayli deb sizni keyin deb tentaklik yozib ko'rdim. Siz o'sha kuni nima dedingiz? Siz Besham nima bilan urushib qolgan ekansiz, Zek bilan urushib qolgan ekansizmi? Nima o'sha yerda gaplashib olarmikan? Men Zekni olib o'tsam, endi surib tushib ketmasin deb, indamay tushib ketmasin deb turib shunday salom alaykum degan chiqqan. Maqsad ayting, nima xohlayapsiz hozir? Maqsad eshitaman. Maqsad shu senlar rasat so'kish. Alamimdan chiqish, xumorimdan chiqib, iloji bo'lsa hamma bitta topib sop kelish maqsad. Xudoga soldim senlarni. Shunda biz hezalakka chiqib Zek erkakka chiqyaptimi? Zekni qayta erkak deyapman. Yana boshladi bu hozir. Men Zekni oldiga salom alaykum qilganda shunga chiqdim-u, desam kelganimdan keyin siz aytdingizki, onangni ko'rtagasi keldi deb so'kdingiz. Onadan ketmen dedim. Desam, seni so'kkan yo'q deb olmaydi, zapis turibdi ekan. Qo'yib beraman mana. Lichkasiga tashlab beraman. Lichkasiga tashlamasam, lichkasiga tashlamaydigan qo'yibsiz. Kecha kuni telefon qilamasam, Jonjon tog'a telefon qil dedi. Telefon qil dedi. Hozir siz xayolingizda men uzr so'rashim kerakmi? Ikkinchisi bo'lyapti bu. Bu ikkinchisi bo'lyapti bu. Onamni kelib so'kkansiz o'sha kuni siz. Zekka salomlash qo'yganim uchun sen kirisa, pul uchun sotasan ekan. Nimalar qilmaysan? Nima qildingizmi o'sha kuni? Onamdan ketdingizmi? Onam biramata sho'g'olganmisiz siz? Mana zapis turibdi ekan. Sizga telefon qilaman desam, Jonjon telefon qildi, telefon qilsam o'chirib tushyapti. Kelganimizda telefon qilaman desam, telefon qilib bo'lmadi. Kelganimizda tashlab qo'yaman xolasiz. Hozir
ko'nglingiz isishi uchun bitta televizor olib berishimiz kerakmi shunda? Kerak emas, kerak emas. Men uni nima Yo'q, qilay? shunda ko'nglingiz isiydimi? Kerak emas. Kerak emas. Yo, shuncha to'polon nimaga hozir? Nima u? Mehmon xonimi kulyapti, bolasi. Kulyapti. Ana mana aytyapti, hamma aytyapti. Mehmon xonimi kulyapti, bolasini qasdin deyapti. Mayli. Enangni amidan qaytadi, onangni ko'tiga siska, enangni amidan. Kechirim so'rasin. Enangni amidan qaytadi, onasi jala. Qo'tag'imga hujjat qilyapsanlarmi birlashib olib, ey? So'kinmay gapiring. Mana siz so'kinyapsiz. Seni ham ko'tingga sikibman, ey, g'ar. Men senga tushuntiryapman, ey. Nima qilsam ko'ngling isiydi. Bitta anaqayni olib bersam ko'ngling isiydimi? Ko'nglingga qo'tag'im. Yana so'kyapsan. Sen bolamni to'da kichkinasan xolos. Kattasan xolos sen. Kallangga sikay, mana shu gapirib, mana masjidga bilan 16 porno seks desang, yozsa chiqsa, shu ko'ngling isiydimi? Nima qo'llatding o'sha kuni? Xo'p, javob ber o'shaga. Nima qo'llatding? Men o'sha o'zim ukam dedim. Sen o'zingni ukangiz bormi yo'qmi? Jalop уже sen bo'lding. A? Ukangiz bormi yo'qmi? Ukangiz mahalladoshingiz. Unda iloyim nogiron bo'lmasin. Mahalladoshlar tepkilayapti. Nima qilasiz o'sha mahalladoshlaringiz borib? Endi ukani ham qanaqaligiga bog'liqda aka. Ukangiz men haromi, iblos unaqa emasdi, to'g'ri zo'rdir. Haromi. Men senga doim aytganman, Po'lat. Sen sog' bo'lganingda bir harom odam bo'lar. Haromi bo'lmayman men. Men zo'r bo'lardim. Hammani. Haromi bir omxo'r bir ko't yalaqi bola bo'lardi. Siz o'zingiz qarchingiz bilan o'lchaysiz. Hamma o'zini qarchi bilan o'lchaydi. Men savobgo'y bo'lardim men. O'zingiz qarchi bilan o'lchaverinsiz. Balki taniqli artist bo'lib odamlarga saxovat berish qilib nima qiladigan bo'lardim. Qayerdan bilasiz? Buni Xudo biladigan ish-ku. O'zini to'xtab turing, hozir bir minut. Hamma manaqa yurakcha bersin Bekxon familiyaga. Hamma manaqa yurakcha bersin. Hozir davom etamiz. Hamma manaqa yurakcha. O'zini ukasi shunchalik xo'rlatib qo'ymaydi. Qarang. Po'lat esatdi. Baqirma. Tug'ib qo'yganing yo'qmi? Baqirmay gapir. O'zing akam bo'lganingda shunaqa qilib so'ktirib o'tirarmiding o'sha kuni? Akam bo'lganingda shunaqa qilib so'ktirib o'tirarmiding? So'ktirmaysa hayotda. Shu tarafini olardi, jildimi, cho'laqni tarafini olardi. Men seni ukam degan o'shanda. Shu ukamni chiqib qo'yding sen. Odam ustidan kulish qanaqa bo'lar ekan? Zo'r bo'ldimi? O'zing ukam bo'lganda sen mana so'ktirib o'tirmasding, aka bo'lganda aka so'ktirib o'tirmasding. Hammasi sen dadatirlaringmi, boshqami? O'shaning ichida orasidan padesh qilib olib chiqib ketarding. Men seni ukam degan lekin o'sha kuni bitta narsa yomon bo'ldi. Buni nonko'rligi aniq, boshqasi aniq. Buni nonko'r bu, yaxshilikni bilmayapti bu, yaxshilik. Lekin o'sha joyda ona televizor masalasi ashitdi o'zida olib berilib, keyin bunga dindan qo'y deyish kerak. Lekin o'sha yerda shuncha katta odam yig'ildik, haqiqatan qilindi, hamma katta ketdi. U arzimagan pul $100 nima, u $200 nima deyildi, lekin shu bolaga $100lik televizori qisildi-da, chiqib ketildi. Shuncha katta odam. Yo, to'yami, to'ymaydimi, katta shaxslar aralashgan joyda bitta yaxshilik urilish kerak edi. Bu shunga alamzada bo'lib qolgan. Mana masalan Abdurahmon aka chiqdi, o'g'alar chiqdi, donator akalar hammamiz o'tirdik-da. Lekin olib beriladigan joyda buni kulgiga qo'yildi, bo'ldi, ketildi. Shunaqa voqea bo'ldi. Lekin men shu joyga
Kecha achindimu, lekin aka sen o'ta nonko'rlik qilib yuboryapsan lekin. Nonko'rlik qilaman-da o'sha qilgandan keyin. Nonko'rlik qilaman-da. Hammaning ustidan kulib o'tirasizlar. Bittalar o'qilaman, bittalar Qara o'qilaman. aka, yana men senga uka sifatida oldinga kelib gapiryapman. Qara, men senga qara. Nima qilsak so'kinmaysan. So'kinmay qisib o'tirasan. Shunday bitta video qo'yasan, xalqqa kechiriming so'raysan, qaytib so'kmaysan вообще. Nima qilaman keyin? Shu jim efiringda o'tirasan, ulab kimi bo'lsin. Bunday qilib o'tiraman keyin. To'g'ri joyda bas buni. O'zi, senlar men ham bo'pti qo'yaman. Bo'pti. Meni nima efirimga chaqirdingiz? Aka ukaman u inson bilan qanaqa qilib tushirib yuboraman? Do'stga nima chiqardingizmi? Nima chaqirdingiz bo'lmasa? Men efirimda yig'ib bersiz bo'laveradi o'shani. Ustimdan to'rttalang. Bo'ladi. Bittalaring, u dizlar bitta so'kinmadingizlar, o'zi so'kinib o'tiradi hammasi. Bola kim qaysi viloyatdan? Hamma viloyatdan aytsinki, manaqa yurakcha beringlar, manaqa yurakcha. Manaqa yurakcha beringlar, yurakchamizni 10 mingta qilib qo'yaylik. Manaqa yurakcha beringlar. Mana masjidda dahuya Samarqandlik o'tiribdi-da, seni 100 so'mdan tashsa ham milliarder qilib yuboradi o'zasi. Lekin sen ko't qo'tag'imga ham arzimaysan sen. Qo'tag'iz besh qilmay, mayli arzimasan. Xudo ko'rib turibdi, mayli. Mayli. O'sha kuni zivasa qilib bo'ldi. Hamma Bekxan familiga a'zo bo'lsa, moningga Bekxan familiga. Bekxan familiga. Manaqa yurakcha beringlar Bekxan familiga. Toshkentlik mana Tojikistonlik akalar o'tiribdi. O'sha kuni nima yig'dirgan? Qara. Erkakcha ayt, mana erkakcha nima qilsak bo'ldi qilasan bunaqa xunasa qiliqlaring. Nima qilyapman men? Xo'p, nima qilyapman men? Hozir yana aytaymi, nima qilyapman men hozir? Hozir mana eshit mana fikr mana. Yana qo'shyapti bu yana birovni qo'shyapti. Assalomu alaykum. Alaykum. Nima tuntayapsan, Po'lat? Ya bu bilan yuzma-yuz gaplashyapman-da aka, yuzma-yuz gaplashyapman. Tanimayapsan, sen kimsan o'zingcha tuntayasan? Tanimayapsanmi? Yo'q, nimangizni olib gapiring aka. Ko'tmi bu? Sen rasa anaqasini hozir og'zini o'pib ketadi-da. Bekhan mayli charchama, yaxshi bola Po'lat. Sen ham nima Bekhan undayda uylanmay ota bo'lding, sen ham uka uylanmay ota bo'lding. Pompon aka uni gapingizni qilmang. Uni gapingizni qilmang. Bilingiz ortiqman. Nima qilasan? Uni gapingizni qilmang. Menga tegishtiryapsizmi aka? Menga tegishtiryapsizmi aka? Hazil bo'lyapti-yu, nima hazilni tushunmayapsan? Ali adashib tashlab yuborgan 500 mingni qaytarib bersin bo'lmasa. Aka, men aka, zapis ketib qolyapti aka, hazillashmang aka, men yerda ketib qolyapti aka zapis. Zapisingga qo'ydim, tushundingmi Po'lat? Zapisingga qo'yib qo'yganman. O'zingcha yana mana uni ulab ol. Sen nima kim yasab olyapsan? Hurmat qilsa o'zingdan ketasan. Baqirmay gapiring, siz ham bitta odamsiz, men ham bitta odamman, gapiring. Ikkom yuzimiz gapiryapman. Yuzimiz gaplashamiz deb. Men ulasan, solam yo'q, Ali yo'q. Yana mana uni uladingmi deb turing. Betingni qiyshaytiryapsan, uka? Salom beryapman. Assalomu alaykum deb yana uladingmi deb. Undan avval aytyapsanki, mana uni uladingmi yana deyapsan. Nima tirikchiligingni beliga tepib qo'yapsizmi? Xudoyim. Aka, uzr. Tushib turing aka. Men tomondan hozir 100 ta odam men eshityapman. 100 ta odam Po'lat televizorga yig'yaptigan og'a Bekxanga ularning biz ham kartasini bilaylik, tashlab beramiz degan uchun keldim. Otni beli. Men kulgiga qolib bo'ldim aka, kecha kun kulgiga qolib bo'ldim aka. Mana kartasini ayting deyapti. Kulgiga qolib bo'ldim aka, kerak emas. Kartasini ayting deyapti ekan, nima qilamiz Po'lat? Ishon ustimdan kulasizlar sizlar.
Hozir Nima? sizga telefon berish uchun biz kechirim so'raylikmi? Uzr so'raylikmi sizdan? Menga kelib yozishdi, Behqanga ulayam Po'latga televizor olyapmiz deyapti, shuning uchun ulanyapman. Kelsam o'zingchasiga, yana mana uni ulab oldingizmi deya, o'zingdan ketma Po'lat. Izvasa qilmanglar, izvasa qilmanglar. Izvasa qilyapti mana. Izvasa qilyapti. Sen nima kommenting bilan gaplashasanmi? Nomer aytasanmi? Izvasa Behqam deb o'taylik. Aka, men siz bilan gaplashganim yo'q aka. Uzr aka, noto'g'ri tushunganman. Qo'paloq tog'a TikTokka bir shaxslar bo'ladigan bo'lsa, shaxslardan bittasi sen nima deyapsan? Po'lat hid desa gullataveradigan odam-ku bu. Behqam o'tgan safar nonimga pul yo'q deganda 500 ming tashladim. Hech minnat qilmadim, qaytarib bersin. Ana ustani o'zi keldi, mana gapir. Assalomu alaykum. Ha, nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Salom ber. Bermayman, men salom beradigan odamda o'zi bo'lish kerak baytda. Nima qiladigan o'zim bo'lish kerak baytda. U sani qarzingmi? Assalomu alaykum dedim. Va alaykum salom. Rasul o'zidan ketib, Abdurahmon og'a, yaxshimisiz? Qo'mpalog'i opam. Kelsam nima dedi-de, qarang deb ulansam menga kelishdi. Behqam televizorga pul yig'yapti og'a deydi. Mayda ulanib qo'yaveraylik, kartasini aytsa shunday o'tkazib beramiz deb. Kelsam, "Mana uladingmi?" dedi. Men Polog'og'a kecha kuni shu aka, hozir dalil zanjirman aka. 3 kun oldin shu mavzu bo'ldi aka. Men o'sha muammosi bo'lyapti aka. Meni izvacha qilib, zabsim chiqib ketdi aka. O'shanga siqilyapman aka. Kulish ustimdan 4-5 odam kulishgan meni. Aka bo'lmadi uzr. Aka sizga gapirgan. Banda Abdurahmon aka senga nasihat berdi desa kulding deyapti. Menga qarang, nasihatiga qo'yib qo'ydim men buni. 25 soat o'tiryapti, 25 soat o'tiribdi. 25 soatda ha bu soppa odam o'tiribdi. Men onasini ham men nogiron bo'lib o'tiribman. Meni ko'p ko'rishibsanlar senlar ham. Senlar so'kinmadinglar. So'kinmagan odamning o'zi yo'q-ku. So'kinmagan odamning o'zi bor, o'zing aytish. Qara, Po'lat. Ey. Yana nima dedi? Yana nima dedi? Mana aytadi. Abdurahmon akani ham eshitmayman men. Mana aytadi nima dedi? Biz akalar turibdi. Abdulga yig'ib beradi. Mana yig'ib berishdi. O'sha kun mana yig'ib berishdi. Tushundingmi? Mana yig'ib berishdi. Qo'lidan kelmaydi. Ey. Qo'lidan bir to'ta qo'lidan kelmasa Abdurahmon Bek to'xta. Qara. Men hozir yig'ib beramiz deganim yo'q-ku. Aytsam dedim, qo'limizdan kelarsan menga jiproqcha bir to'ta qo'ygan joyi yo'q. Gapirma menga. Gapirma ovoz o'chirib qo'ydim qo'y bilan. Gapirma menga. Men bunga aytdim. So'kinmasdan yaxshi bola bo'lsang, shartlik qilmasang. Ovoz eshitmayman. Akalar bor, bir og'iz aytsa, yo'q deyishmaydi. To'g'ri aytdimmi? Nima yomon aytdim? Kuldirib o'tir. Bu gap tushunmasa bu. Nima sen yana? O'sha kuni gapirgan gaping. O'zingga to'sib o'tiradi yerda. Ne var bu? Soppa so'g'ishlar. Ya qarang, bu meni so'kib yuribdi. Men uladim, hozir bir narsa bo'lgani yo'q. Aralashmayman. Qarang, nima qilganim yo'q. Hozir nimaga yana televizorga pul yig'yapsan? Men pul yiqqanim yo'q. Urushyapsiz. Behqam televizorga pul yig'yapti. Pul yiqqanim yo'q. Mana xalqdan so'raylar mana. Behqam men bitta Abdurahmon aka bitta narsani men aytib ber, Behqam yaxshilab eshitgan. Mana 79lar ham mashinga padeshka qilib seni hurmatingdan kelib jaskani ham tema qilib chiqyapti-yu bu xotin kalashmasmi bu? Jaskan tema qilaman men. Aytaman, ma'nosini aytaman uni. Bir kun aytdiki, men Behqamga bo'ladi. Ulanib qoldi. Juma kuniga qachon ulanib qoldik? Ulanib qoldi. Nima kamin bor dedi. Aka dedim, o'g'limga tapchika berishim kerak. Sapoy dedim, bunaqa berishim kerak, bunaqa berishim. Anaqa yurakcha beringlar. Anaqa yurak sog'ladi, og'a. Chajli ko'proq yesang, layf pro beradi. Qo'tadi so'mladim, qo'tadi Abdurahmon ko't jipra. Nima uchun qiladi ko't? Jipra bilan. Nima deyapsan? Bir soat tashab qo'ygan joyim bor. Abdurahmon yirtiq bilan 25 soat yerda o'tirasan sen. Iplos ko't bilan. Soppa o'tirib 25 soat o'tirib, kanchilik qilib, gaday. Iplos bilan. Qayta turasiz, Toshkentda bo'lasanmi? Uyingga o'zim boraman, gaday bilan. Katta ketma, Abdurahmon bilan yirtiq bilan. Nozli odam ustiga kulyapsan, sen yirtiq. Sen odam bo'lmaysan sen. İzvasa qilib o'tirasanmi? Nozli odam ustiga kulyapsanmi sen? Sen nozli odam ustiga kulyapsan. Bugun
O'zingdan bo'lsa bolangni o'zi nevarangni qaytarsin hali. Qaytar bu dunyo. Ko'l, narsa ko'l yaxshi bo'lyapti. Ko't bilan, jipro bilan, tezalar bilan. So'pa o'tirib ishlar. Dizayndan haydalib ketganga 5 yil 10 yil bo'lyapti ana. Endi o'tyapti. Haydalib ketgan u ko't deyapti. Dizayn tarqab ketgan edim. Dekabrda buyiniki konsert qo'ydim. Buyumlar kelib qo'tabas chiqib qo'yaman, og'zingga beraman. Og'zingga beraman. Buyumlar kelib qo'tabas bilan. Og'zingga to'lib chiqib qo'yaman. Mashinga yaxshilik qilib sanlan o'zlaring ahmoqsan. Dinna qo'ya bilan. Beka. Bu o'sha kuni sanda 2000 ta odam o'tirdi, men aytdim. Ular so'kinmasdan masal nima dedi? O'sha kuni nima dedi? Po'lat dedim, so'kmasdan, yaxshi bola bo'lib o'tir, har xil shart qilma, uradigan shundan urib ketadi, akalar bor dedim. Bir og'iz yaxshi gap gapirdim, to'g'rimi? Yo ustidan kuldim. Ha? Bu odam bo'lmaydi, Po'lat Pompolog'a. Abdurahmon og'a, menchi Men o'sha kuni Pompolog'a eshiting. O'sha kuni aytdim. Sani ichingdagi sog'lom odamni ko'ra olmasliging bor dedim. Shuni chiqarib yubor dedim. Bu Alloh bergan sinov dedim. U yomon, u mamlaqa qilib hammani nima bo'la sog'lom, men bu kasalman deb yurish noto'g'ri bu. Ko'rasiz, mana bir oz hozir men Abdurahmon akani ulaganim sababi ikkalasi bo'ldi, anaqa qilmasdan, bo'ldi deb ketadi deydi. Nima o'zini deyapti, tushunmadim. Beha u bo'ldi deydigan odam emas. Mana sen efir qilgan paytingda men birinchi o'sha bolani ko'rib qilganda gap bu 500 mingdan emas, o'tdi mendan 500 bek dedimi? Indini kuni jaskani yomonlab, shunaqa mashetim qaynayapti, bir ro'para kelganda ittanaman dedim, hozir to'g'ri kelib qoldi. Yana yaxshim, xullas bilmaydigan bola ekan, короче. Onadan o'rtoqlar yozmaylar. Onadan so'ksa so'kar, meni onam so'kyapti. Bir minut Abdurahmon aka. Bitta narsani yaxshilab eshitib olinglar. TikTokda hech qayerga yozib qo'ymagan, nogironlarga yordam bersin deb. Donatorlar xohlagan paytda xohlaganini qilib, yaxshiligini qilib yuribdi. Nizomiga yozib qo'ymagan. Yo, 25 soat o'tdi. Men kecha kirmadim efirga, o'rtoq. O'tiring, 26 soat o'tiring. Yo, to'xtang. Kecha kirganim yo'q efirga. Bugun ko'proq o'tiraman. Kecha ko'rdik kirmaganingizni, bir narsalarni ko'rdik. O'tgan kuni edi u. O'tgan kunimidi? Bilmay qolyapmiz bir narsalardan. Fayzisini bersin, barakasini bersin. Rizq Xudodan. Qirollar omon bo'lsin. Mana Abduhoshim yozyapti. Agar shunga yordam bersangiz, rozi emasman deyapti. Mana Valla Ferrari steak yedingizmi? Bilan somsa yeb o'tiribman. Hozir endi Abdurahmon aka u bechaning taqdiri nima bo'ladi aka? Taqdiri. Seni vijdoning qiynaladigan joyi qolmadi, shuncha yordam bering, sen nima hammaga yordam bitta narsa. Hazil boshqa narsa-yu, chetga surdik. Bu yerda bunaqa inson rosa ko'p-da bu TikTokda. Bu meni bilmaysizlar, meni atim o'riydi, noliydi. Murodxon bor ana. Qanday Parijda yotadi. Bundan battar-ku. Osh bo'lsin, rahmat. Prosta Pompolog'a o'sha kuni men mana go'stisiga chiqib bo'lmadi oxir. Chiroyli gapirdim. Po'lat dedim, uka dedim. So'kinma dedim. Isqot shartlar qilma dedim. Meni so'kadi. So'kma so'ksa dedim. Boshqacha bir oy va'da berdim. Bo'ldi, va'da berdimmi? Bekka? Bir oy zo'r videochi bo'lib, odamlar o'zi kirib uradi dedim. Biz ham aytamiz, iltimos yo'q demaydi akalar deb aytdim o'sha yerda. O'sha kuni qilib bermadi deyapti. Qarang. Ana Feruz kirasab chiqib, televizor jo'nataman. Bo'ldi aka, adresingizga ketsa, qanaqa televizor bor? O'sha net qanaqa bo'lsa, shunaqasidan jo'natsa, menga pultiga gapiradiganlik deyapti. Men bilmayman uni qanaqaligini. Desa Feruz unda kerak emas deydi. Assalomu alaykum. Mana mana aybdor, mana shu Eldor olib chiqqan mana shu odam. Men nima qilaman? Men yana nima qilaman sizlarga? Assalomu alaykum, palova. Qalaysiz? Bekor u balani bekor ketkizing, odam ko'payib qo'ydi. Chaqir uni. Men normallik bo'lsa. O'rtoqlar parking bor. Samuzubini joylashtiringlar traktorga. Choy boyiga qaranglar. Navestiga qo'yaverasiz. Samuzubi massaj qilib ketaverasiz. O'zim dizeldan quyib qo'yaman. Men palova qalaysiz? Og'a tinchmisiz? Siz bexi qalaysiz?
Shunga shu oxirgi televizorni olib bersak bo'lmaydimi? Ha, shu hozir endi uyqu qochib ko'radi. Nima uni yugurding? Chaqir uni baqa. Yo, endi masalan, shuncha katta odam yig'ilyapmiz-da. Yo, Firdavs eshitding? Mana hozir ham hech narsa deganim yo'q. U so'kishini qarang. Ya, hozir bitta gapda endi po'lat kunlaring, boshqa kunlaring deyapti, o'zi ham kelib turib ko'p noto'g'ri gapiryapti-da. Endi bu Bekhan hazil qilyapti, boshqa qilyapti, lekin u bega hozir donatorlarni gapirib qo'ygan joyi bo'ldi, qarg'alyapti, boshqa qilyapti. Men shuning uchun Bekhan chatiga to'xuy yozdim. Sizlar qaysi viloyatdan yozinglar, menga obuna bo'linglar. Jinnilikda oldimni yozib o'tirdim-da. Eshitib o'tirdim. Endi hozir ziq bo'lsangiz, yana ziq bo'lasizda uni gaplariga. O'zi o'sha balani ulaysan-ku, Bekhan. O'sha balani ulaysan, odamni endi uni bala sog'ligida, kasalda, uni ko'rgan odam yuragi ezilib ketadi. Ha. Lekin bunaqa gaplarni eshitgandan keyin billat din naqoy deb o'rgin keladi-da. Bilasizmi? Yo, mana hozir kelib bir og'iz hech narsa degani yo'q, o'zi yopishyapti menga. Shoxni ham rasvo qilib tayladi. Po'mpalog'ini ham rasvo qilib tayladi. Bu kishini ham rasvo qilib tayladi. Haqiqatan ham biladi. Yo, mana men indaganim yo'q. Nima qilaman u bilan teng bo'lib. Yo, mana Firdavs og'a shunday kelyapman. Shu Bekxonga salom alaykum. Nima buni ulading dedi. Kim u? Yaxshi emas-da, Bekxon. Zalda bilan qarg'ishiga sen sababchi bo'lib qo'ysang. Aytyapman-ku, hozir u aytyapti-ki, Karuchi sen Abdurahmon akani kecha go'stidan tushirib yuborishing kerak edi deyapti-da. Men aytyapman unga Abdurahmon aka. Men Abdurahmon. Sen bilan Abdurahmon akadagi o'rtadagi tortishuvga meni nima daxlim bor? Ha, to'g'ri. Yo, buni ichi qoraligini qara, qarg'ashini qara. Bunaqa tur donatorlaringni qarg'ishga qo'ymagin, u Bekxon seni ham bilan so'kamiz aytib qo'y. Firdavs eshitding, u ahvoli nima-yu, qarg'ishi nima, xudoyman bilib turibdi, kim nimalik. Baribir ham neto eshitilar, odamlar seni. Hali uni xudoga tashabbur qilib o'ylamay gaplarni o'zi ham bilmaydi. Prosta biladi, u har kun kelib turib bizlar naslimizni ko'rsa, onasini siskay bu hayotini ulamasinmi? Ha, shuni aytayman-da, ulama deb zaybat qiling. Borib turib o'zing qanaqa o'sha ehsoningni. O'zing istangna. Zaybat qilib bizlar naslimizni buzgancha, seni ko'rishga kiramiz bizlar. Ko'rishga kelamiz bizlar. To'g'ri aytyapsiz. Ko'ratga ehson bo'lsa agar boramiz o'zimiz, uramiz borib turib. To'g'ri O'zimizga bo'lsa ko'nglimizga solsa agar. Bo'lmasa bizlar naql kerak bizga. Qo'y menga gapiraveramiz, zapsitsin. Men kiraman faqat kayf sho'rim keldi. Boshqa uchun emas. Zapsini sikib qo'yib qo'y. Kim bo'ladi? U bilan, yo yaxshilikni bil. Maytlaring qiynaladi-da. Mana efirga kiramiz, tema shu nima. Sen bitta boshqa efir ochib ol bo'lmasa, Bekxon, adden shunaqa efir ochib olgan. Seni ko'rgani kiradi odamlar. Sikib o'rding lekin haqiqatan. Ayt 3000 odamingga menga haligi bo'lsin, bossin. 7000 qilaylik-da. Bo'ling, charchamang. Po'mpalog'a menga ham ko'p odam bosdi. Bekxon, sen hali efirdami? Ha, hozir. Ha, boshlang, konsert bo'yni yaxshi davom etdik qo'ydi. Shunga bitta televizor olib bermadingda, to'g'ri. Xudoning zilli. Tanamazki billar. Bo'pti, chaqir hozir, nechpul televizorni nechpul chaqir. Yo'q, chaqir demang, zaybat qiladi.